olganamiz. Bir nechta suvlarni olib shu suvni tarkibini o'rganamiz. Har bir su tashidi prosta ate yarim litrlikda oldik. 25-dekabr 2021-yil. Eski yilda tugallanish arafasida turibmiz. Xudo xolasa sizga ko'rsatadigan narsalarimiz bor. Mana qo'limda har xil shu 200 gramlik, 300 gramlik mineral suvlar bor. Assalomu alaykum avvalambor bizning kuzatuvchilarga. Do'stlar, bugun eksperiment qilamiz. Mana Toshkent shahrida juda ham ko'p firmalar mavjud. Bularni biz yomonlash maqsadimiz yo'q. Mineral suvlar ishlab chiqaradigan firmalar bor. Ular nom-nom aytish shart emas. Hozir bir nechtasini oldim. Mana Ekobozorga kelib oldim. Yaqinda shunday holat bo'ldiki, shu o'tirib turganimda juda ham oyog'imda tuz yig'ilib ketganini sezdim va vrachga murojaat qildik. Ular ekologiya buzilayotganini va hattoki ichimlik suvlari buzilib ketganini aytishdi. Buning uchun ko'proq mashq qilishdi va ichimlik suvini doimiy minerallarga boy bo'lgan suvlarni ichinglar deb tavsiya qilishdi. Lekin shunga bugun videomizni oxirigacha ko'rsangiz bo'ladi. Hatto shu mineral suvlar ham ekologik bir kamchiliklari sezildi. Buni videoni davomida sizlarga tushuntirib boraman, nima uchun bu gaplarni gapirayotganimni. Va albatta videoni o'zingizlar ko'ringlar. Toshkentda, nafaqat Toshkent, O'zbekistonda ekologik muhit buzilgani uchun ichimlik suvlar shu darajada ifloslanib ketyapti endi. Iflaslanib ketyapti. Endi sog'lom hayotga harakat qilish maqsadida sizlarga bu ijtimoiy mavzudagi videorolikni taqdim etaman. Albatta, buni reklama deb tushunishingiz mumkin yoki shunchaki to'g'ri tushunib, to'g'ri kommentariy yozishingiz mumkin. Bu yerda kimdir faoliyatini yomonlashi, kimdir aql o'rgatish emas, faqatgina maslahat. Oddiygina maslahat tariqasida bilinglar. Bu hayotimda o'zgarishlar bo'layotgani uchun shu narsani men qilganimga, ya'ni bizlarning obunachilarga yetkazish maqsadida sizlarga video lavha tayyorlayapmiz. Demak, videoni kuzatamiz va eksperimentimizni ko'rib o'zingizlar baho berasizlar. Hammaga rahmat. Demak, videoni ko'ring. Do'stlar, mana biz uyga keldik. Bu yerda bir nechta har xil firmaga tegishli bo'lgan ichimlik suvlari bor, ya'ni doimiy kundalik ishlatadigan ichimlik suvimiz. Hammasi ochilmagan, bu yerda qaysi bir firmaning suvini yomonlash maqsadida emas. Doimiy shu narsani biz biror bir joyga borganimizda, sayohatga chiqqanimizda, bar chanqaganimizda olib ichamiz. Bular ya'ni yomonlash maqsadida emas, faqatgina aynan shunga pul sarflagandan ko'ra uyingizda doimiy toza suv bo'lishini ta'minlash maqsadida shunaqangi rolik tayyorlayapmiz. Demak, hozir mutaxassis kelgan, oldimizda mutaxassis bor. Bularni hammasi tushuntirib beradi. Men deyarli endi yolg'on bo'lib qolmasin, o'rtacha kuniga 20 ming 30 minglik suv olaman. O'rtacha 20 ming 30 minglik aynan mineral suvlarni sotib olaman. Mana kranimizga tushadigan suvimiz doim toza bo'lmaydi. Endi bularni mutaxassis shuni tushuntirib berishga harakat qiladi. Demak, videoni ko'ramiz va fikrimizni kommentariyada qoldiramiz. Mana biz hozir Qamariddinni taklif qilganmiz. Qamariddin, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizni xonadonga. Sog'lar yaxshimi? Rahmat. O'zingiz qanaqasiz? Charchamayapsizmi? Bugungi ko'rsatadigan videomiz tezroq qilishga harakat qilamiz, maksimalni odamlarga tushuntirishga. Qamariddin qo'ldan kelgancha buni hamma mana shu suvlarni, uydagi kran suvini, filtr suvlarini hammasini tushuntirishga harakat qiladi. Demak, Qamariddin, o'zingizni
tezroq shuni etapma-etap tushuntirish harakat qiling. Alloh va assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, o'zimiz yurtdoshlarimiz. Hozirgi vaqtda o'zlaringiz bilasiz, Ko'kkushon Toshkent shahar, Toshkent tumani bo'yicha yoki viloyatlar bo'yicha hamma joyda suvning sifati borgan sari buzilib ketadi. Bu narsa baribir butun dunyo bo'yicha, yer shari bo'yicha toza suv baribir kamroq, sho'r suv ko'proqligini hamma bilamiz statistika bo'yicha. Endi hozirgi vaqtda toza suvga juda ham talab ko'p. Masalan, oddiy misol magazinlarga boramiz, suv ichish uchun gidrolatnistik har xil turdagi akalichkali suv ichamiz. Endi hozirgi vaqtda o'shalardan ko'ra qulayroq xonadonlarga, endi bakalichka ko'tarib xonadonlarda yurmaymiz. O'shaning uchun xonadonlarga hozir patrakvino holatda ko'hna ham tayyorga akkuratligini filtr apparatlar ustanovka qilib berilyapti. Bular chet el tomonidan o'ylab chiqilgan murakkab modellar hisoblanadi. Qulay va osonroq bo'ladi. Choy ovqatga bemalol ishlatib foydalanaverasiz xonadonlarga. Keling, mehmonga gapirgandan ko'ra bir marta ko'rganimiz yaxshi, qulayroq bo'lsa. Hozir biz birinchi o'rinda keling, vodoprovod suvimiz bilan tekshirib beramiz. Mana vodoprovod suvimiz. Чай тоже, чтобы чай. Подобно было бумасын. Вот у нас. Вот у нас, мана. Мана бейсе фильтр аппаратымыз суы. Мы ям бы чай варамыз. Бу водопровод киоткен магистральный турбамызге. Магистральный турбамыз. Киот келесі бір хыл су. Фақат кені бу фильтр аппаратта мамы чықоткен. Адрес, так, семиститтіліміз. Kiyotgan sistemaga ulangan deb hisoblanadi. Kalasi xonadonga bitta turba kirgan, sovuq suv sistemaga ulanadi bu. Sovuq sistemaga bu kundalik davomida yuvinchan uchun va iste'mol uchun bu. Hop, mana bu filtr apparatimiz suvi, mana bu esa vodoprovodimiz suvi. Hozir laboratoriya qilib beramiz, keling laboratoriya va qulayroq bo'ladi. Hamma narsani sortib bo'lganda, masalan, любой kishining mashinasi bor, to'g'rimi? Mashina yoki kundalik davomida uyini olib keladi, uyiga biror narsa olib keladi. Hamma narsani o'lchaydigan o'zini maxsus pribori bor. Mana bu tidismetr Jahon sog'liqligi tomonidan ishlab chiqarilgan suvni og'ir yengilligini o'lchab beradigan pribor. Anaqaroq qo'yilgan suvni sifr holatda ko'rsatib beradi. Suvni, masalan, ichida qanaqa minerallar bo'lsa, o'shani sifr holatda ko'rsatib beradi. Xo'p. Endi standart bo'yicha ham kelib o'tamiz. Hozir necha ko'rsatyapti, ko'rib turibsiz? Bizga yaqinlashtiraylikdi. 0. 0 ko'rsatyapti, to'g'ri. Bu statistika bo'yicha 1 dan 17 gacha yoki 1 dan 30 gacha raqam ko'rsatsa, bu 5 sholli toza buloq suvga teng bo'ladi. Butun dunyo bo'yicha eng 5 sholli toza. Bu pahashda o'lchanadi. Agar ilmiy tomondan o'ylaydigan bo'lsak, 30 dan 40 gacha 50 gacha teng bo'ladigan suv 2-chi olinali suv hisoblanadi. 50 dan yuqorisi, 60 dan yuqorisi 3-chi darajali nima desam bo'ladi? Ichishga yaroqsizroq suv hisoblanadi. Iloji boricha ichki tavsiya etiladi-yu, ko'p tavsiya etmaydi, ichmaslik kerak. Iloji boricha har bir kishining o'zini qo'lida toza suv ichish. Xo'p. Keling, birinchi o'rinda filtr apparatini tekshirib ko'ramiz. Xonadoningiz chiqotgan. Necha? 0 turibdi mana. 0. Xo'p. Qo'yamiz. Hozir 8 ko'rinadi. 8. Hozirgi vaqtda 8 ko'rinayotgan bo'lsa, 5 sho oliy toza buloq suvga teng. Hozir butun dunyo bo'yicha eng buloq suvini oxirgi marta qachon ichganmiz? Sovuqqa chiqqan vaqt. Endi qish vaqt buloq toza buloq suvini buloqqa chiqishga endi sal nizotni bilan noto'g'ri bo'ladi, to'g'rimi? Chiqish. Ba'zi chiqishimiz mumkin, chiqmasligi mumkin. Ko'proq yozda chiqamiz. Endi bu vodoprovodni suv. Yaqinlashdan 0 ko'rinib turibdi. 0. Vodoprovod suv taxminan necha chiqishi mumkin? Keling, hammaga qiziq. Ko'ramiz. Az mana shuni yaqinlashtiraylikdi. Brizonich turibdi mana. Brizonikki, brizonich. Brizonikki, brizonich. Demak, bu suvimiz 3-chi darajali suv. Nima desam, endi texnik suv deya olmaymiz, texnik suvga yaqinroq. To'g'rimi? Biz aytishimiz bo'yicha. Endi mana bu suvda hozir vodoprovod suvingizda, xonadoningizda bunga kerakli moddalar juda ham ko'p. Faqat suvdagi keraksiz moddalar ham ko'pdi. Masalan, har xil zanglar bo'lishi mumkin yoki xlor bo'lishi mumkin, har xil. Bu tur magistral turbalarimizda kelayotgan narsalar, oqma holatda. Keyin masalan, yaqinda bo'lgan ob-havo sharoitini ko'rib turasizlar. Har xil ob-havoda har xil mana chang to'zonlar bo'ldi atmosferada. O'sha narsalar baribir xohlasak, xohlamasak, o'zimizni chuchuk zaxiramizgacha qorong'i bo'lib tushadi. O'z qanaqa yo'llar bilan bizga xonadonlarga suv keladi. Bu narsani bilasizlar, har bir kishini o'ylab ko'radigan bo'lsak.
Qora yomg'irlar yog'adi, darvozalarga qo'yilgan holatda vata kanallarga suvlar sizdirilib, o'zimizni xonadonimizga oqib kelishadi. Iloji boricha davlatimiz qo'ldan kelgancha achistka qilib, aholiga yetkazib berishadi. Xo'p. Endi mana bu elektroniz prilivorimiz qisqaroq qilib aytaman. Bu fizikada har birta kishi o'qigan, ko'rgan, bilgan anod katod degan narsa bor. Bittasi plus, bittasi minus, to'g'rimi? Oddiyroq misol qoladigan bo'lsa, xonadonda ko'proq ishlatamiz, tefal ishlatamiz. Tefalda anod bilan katod ulangan bo'ladi, suvni qaynatib beradi. Bu prilivor suvda qaynatmaydi, chunki ulanmagan. Buni vazifasi suvdagi ko'zimiz bilan ko'rmaydigan suv, masalan, bizni filtr apparatining suvi ichida nima bo'lsa, yoki vodoprovod suvi ichida nima bo'lsa, o'sha narsani prilivor kuydiradi va yuzaga chiqarib beradi, ko'zimizga sezilarli. Ha, shunga bitta nimada? Az filtr suvimizdan to'kib tashlaydi. Mana bunga filtr suvni qilish tubi almashtirib qo'ygan degan fikrga bormasin deyman-da odamni. Yana rangi bir xil ekan. Xo'p, sizda o'shaning uchun shubha bo'lmasligi uchun nima qilamiz? To'g'ri fikr bildiryapsiz. Ikkala suvni ham to'kamiz. Mana. Ikkala suvni ham to'kamiz. Xo'p, yana qaytadan vodoprovod suv olamiz mana. Galinasi kuchlidan vodoprovod suvingizni. Xo'p, qo'ydik. Buni bu yerga olamiz. Mana bu stakan. Bitta choy yuboramiz. Xonadonimizdan chiqayotgan filtr apparat suvidan olamiz. Va yana Tez stakanda farq bo'lsin deyman-da. Ha, stakanda farqlash uchun. O'zi inson ikki xil bilan farqlaydi, luboy narsani. Ko'z bilan ko'rish va maza ta'mini. Ko'rinish jihatdan qanaqa farqi bor? Farqi bilinmaydi. Farqi uncha bilinmaydi. Ikkilik iloji boricha endi tak ko'z bilan yaqindan e'tibor qilib qaraydigan bo'lsak, bitinoqroq, sal xiroroq, to'g'rimi? Xo'p. Boya aytib o'tgandek, bu elektroniz prilivorimizda, masalan, filtr apparatining suvi ichida nima bo'lsa, mana bu suvimizda ichida nima bo'lsa, mana bu suvda ichida nima bo'lsa, o'sha narsani kuydirib suvga chiqaradi. Misol uchun Azizbek aka, hozir mana siz vodoprovod suvingizda ba'zi zang suv kelib turadi, bu narsa tabiiy holat, to'g'rimi? Bu narsani sizga ataylab qo'shib beraman, bu narsa turbalarimizda korroziya. Bu bor narsa, tabiatda o'sha bo'ladigan narsa, metal korroziyaga uchir. O'sha narsalar suv ichmagan vaqt xonimiz o'qadi. Keyin ba'zi miqdorda ba'zi zang suv kelib turadi, ko'zimiz bilan ko'rmaymiz. O'sha narsa filtr apparati shundan xususiyatgaki, o'sha narsalarni ushlab qoladi. Xo'p, mana bu filtr apparatining suvi, masalan, o'zi inson organizmi kerakli minerallar yozib qo'ygan, ana birdan ko'rishimiz mumkin. Kaliy, kalsiy, magniy, yod, to'g'rimi? Suvda kerakli minerallar. Insonga kerak mana. O'sha narsalarni ham bu prilivor shundan xususiyatgaki kuydirib yuzaga chiqaradi keraksiz moddalarni. Xo'p, mana suvni olamiz. Va boshlaymiz, ko'rsatamiz. Hatto ko'rsatdik. Shunda bunimiz filtr apparat suvi, bunisi oddiy krandan chiqayotgan suv, to'g'rimi? Bu filtrning suvimiz, mana bu filtr apparatining suvi. Mana bu esa vodoprovodning suvi. Yuqoridan ko'rsatishga harakat qilaman. Xo'p, shunday keling, sizga balki afishini aytmayotgan bo'lishi mumkin. Afishini qo'yib qo'yamiz, mana qilamiz. Xo'p. Kuzatayotgan bo'lsangiz, nima bo'layotganini yaqqol ko'rinib turibdi, adashmasam. To'g'rimi? Bu tak vodoprovod suvingiz, bu filtr apparat. Endi keling, shubha bo'lishi mumkin bu insonda. Prilivor bir tomoni ishlayapti, kuchliroq, bir tomoni kamroq ishlayapti, to'g'rimi? Sizda shubha bo'lmasligi uchun kameramiz o'chib qoldi. Kamerani yoqaramiz. Xo'p, texnik. Tak. Prilivorni o'rnini tanishtiramiz, o'chiramiz. Aslida qadrlar yo'q qilgan holatda. Mana buni o'zida artib-o'ramiz va aylantiramiz. O'rnini aylantirib qo'yamiz. Xo'p, yana qo'yishamiz. Va yana ishlashni boshladi mana. Xo'p. Xo'p, nima kuzatyapsiz? Ko'rib turganingizdek, yana bu tomonda reaksiya kuchliroq davom etyapti, bu tomonda esa kamroq, to'g'rimi? Xo'p, hozirgi vaqtda har xil masalan, pochkada tosh hosil bo'lishi yoki qon quyuqlashishi, har xil kasalliklar kelib chiqadi. Endi inson o'zini sog'ligiga e'tibor berish uchun iloji boricha, masalan, luboy narsa, yaqinda bo'lgan pandemiya, pandemiyada ham aholini birinchi o'rinda aholiga toza suv va toza oziq-ovqat yetkazish. Luboy doktor yoniga borsangiz, masalan, endi men doktor emasman, ikkilik qisman masalan doktorlarni anasiga e'tibor berasiz, maslahatiga. Maslahat berilsa, birinchi o'rinda ovqatlanishga diqqat e'tibor berish kerak deydi luboy kishi. Luboy doktor, to'g'ri ovqatlaning, to'g'ri choy iching, parhez qiling, o'qing. O'shani. Xo'p,
Iloji boricha toza suv ichish o'zimizni qo'limizda, любой kishini, masalan, xohlagan kishini. Menimcha yetarli bo'ldi. Yetarlicha bo'ldi, aytib o'tasiz. Keling, o'chira qolaylik. Chunki videomiz uzun bo'lib ketmasin, xalqqa tezroq ma'lumot berishimiz kerak. Ko'rib turibsiz, mana bu filtr apparatining suvi, mana bu esa vodoprovodning suvimiz. Ko'rib turibsiz, mana bu tomonda mana holat, bu tomonda esa holat. Bu ham sal qizargan, sarg'aygan. Bu suvni sifat qarang, o'zgardi, faqat ochna va tillarang sariq rangga kirdi. Bu suvdagi aytib o'tganimdek, kerakli modda kaliy kalsiy magniyat. Bu suvning ichida ham kaliy kalsiy magniyat yotib bor, yetarlicha. Faqatgina zanglab ortiqchasi quyib yuzaga chiqdi. Bu farqlash uchun, farqlash. Endi farqlash yana bitta narsa ko'rsatib o'taman. Insonda ikkita pochka bo'ladi, to'g'rimi Azizbek aka? Inson pochkasi ikkita pochka. Sizda ham ikkita pochka bormi? Demak, pochka nima? Pochkani almashtiringiz sarg'ayganiga. Shu odamlar savol bo'lsa, oppoq paxta ishlatib ekan ko'rsa. Mana paxta, ikkita paxta, oppoq paxta. Ikkita oddiy destillangan paxta. Xo'p. Insonda ikkita pochka bor. Pochka nima vazifa bajaradi? Filtr vazifasini bajaradi. Ichayotgan suvimizni kerak mineralni oqaradi organizmimizga. Keraksizlarni o'sha chiqarib yuboradi, to'g'rimi? Bu tabiiy hol. O'sma filtr holatda ishlaydi. Atak filtr ham xuddi shu holatda ishlaydi, pochka o'xshab. Insonda ikkita pochka bo'ladigan bo'lsa, kundalik davomida agar siz mana bu suvdan iste'mol qiladigan bo'lsangiz, xo'p, bu pochkamizda ahvoli mana. Ko'rib turibsiz, mana. Xo'p, bu ilmiy tilda tromb deyiladi. Tromb hozirgi vaqtda har xil kasallikni qon quyuqlashi yoki boshqacha har xil kasallik. Yana bitta paxtamiz, xo'p, pochkamiz. Unda paxtani pochka deb tasavvur qilamiz. Bu suvda iste'mol qiladigan bo'lsak, pochkamizni holati mana. Qanaqa holatda? O'z holatini yo'qotmadi, qarang. Qaysi biri yaxshi? Sizning pochkangiz qaysi biri bo'lishini xohlaysiz? Endi javob shuda. Albatta, yaxshiroq bo'lishi. Hech kim kasal bo'lishini xohlamaydi. Oddiy misol, bitta tish og'rig'ini o'sha tish og'rig'idan 50 barobar, balki 60 barobar kuchliroq bo'ladi. Kimda pochkasi og'risa yoki o'shanda his qilsa bo'ladi. Pochka og'rig'i juda ham og'ir kechadi. Xo'p. Keling, endi yana bitta narsa. Bu vodoprovodni suvimizni ko'rsatdik. Men iloji boricha filtr apparat suvini qilishni tavsiya etaman. Endi ko'p hozir xonadonlarda e'tibor berayotgan bo'lsak, ko'p kishi bakalichka suvini iste'mol qiladi. Masalan, ko'cha-ko'yda yurgan vaqtimiz, endi filtr suvini o'zimiz bilan olib yura olmaymiz. Filtr suvini olib yura olamiz. Bakalichkani o'zimiz olamiz. Lekinlik mana bu bakalichkalarimizni kundalik davomida ko'proq iste'mol qilamiz. Kundalik davom. Hozir Lubo kishi magazinga kiradigan bo'lsa, 2000 smga baribir chanqon qoldirish uchun suv ichadi, to'g'rimi? Kundalik davomida agar o'rtacha hisobda 2-3 marotaba suv ichadigan bo'lsangiz, yana bir statistikaga kelib o'tamiz. Inson bir kun davomida maksimalni 2.5 litr xom suv ichish kerak, choy ovqatdan tashqari. Bu inson o'zini sog'ligi uchun. Hech kim talab qilmaydi, organizm talab qilgancha ichish kerak. Inson bir kun davomida 2.5 litr xom suv ichish kerak. Bu sog'lig'iga yetib berilgan suv. Chunki bu tabiiy holatlarda chiqib ketadi. Masalan, terlash orqali har xil holatlar orqali chiqib ketadi inson. Iloji bor ko'proq 70% 60% terlash orqali chiqib ketadi. Endi videoni boshida yana bir o'rtasini aytaylik, boshini o'tib ketdi. Bu yerda mana shu ko'rib turgan suvlarni birortasi yomonlash maqsadimiz yo'q. Buni bizga xafa bo'lmasin. Biz maqsadimiz odamlar uyda, ya'ni toza suvga ega bo'lsin degan maqsadda qilyapmiz. Xuddi shunaqa. Hozir filtr suv bilan bu mana shu ko'chada doim iste'mol qiladigan suvlarimizni ham solishtirib ko'ramiz. Qanchalik bize ko'rsatmoqchi bo'lgan narsa odamlar sog'lig'iga ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni farqini o'zlari xulosa qilib olishadi. Xo'p. Endi qarang, filtr suvimizni to'koramiz. Bir marotaba ishlatdik. Filtr apparatdan mana suv qo'yaman, yana ko'rib turibsiz. Chaqirsangiz. Mana suv qo'yamiz. Mana filtr apparati suvi. Filtrlamasi bo'lmas va qaysi suvni ochganim sizga ma'qulroq, qulayroq, ko'proq. Endi ko'proq hozir nima deydi? Kering, bir boshdan ochib boraylik qolaylik. Xo'p, buni bir boshidan kering. Familiya ocha qolamiz, familiya. Familiya suvini ochamiz. Oila uchun suvni ochamiz. Mana suv quydik. Quyamiz. Xo'p, mana. Mana farqlar bilib olish uchun bu filtr suvi, mana bu esa biza shu hozir bakalichkadan bir boshdan ochamiz. Hammasi ochilmagan, mana hozir yana boshida ochib ko'rsatamiz. Ya'ni sraz ko'zingizning oldida ochayapmiz. Birortasi mana hammasi o'zining zavodskiy plombasida turibdi. Faqat bu yerda Gidralife'da o'zini plyonkasi bor, qolganida oddiy ya'ni nima qilingan. Nimasini tekshiraylik oldin.
Hop, keling, suvni boy aytganimda bu tedesmetr, ya'ni qaytarib o'tmayman. Suvni og'ir yengilini o'lchab beradigan, suvdagi bizga kerakli minerallarni sifr holatda ko'rsatib beradi. Kerakli va keraksiz minerallarni. Mana 0 holatda turibdi, mana do'stlar, ko'ryapsizlar. Demak, sizga yaqinlashtiramiz. Birinchi family suvimizdan oldik. Mana family suvimizdan oldik. Family suvini tekshirib ko'ramiz. Hop. Necha? Family suvimiz 29 ko'rsatyapti. Xo'p, 29 30 chiqyapti. Bu 2-oliy navli suvimizga teng bo'ladi shunda, to'g'rimi? Bu ham yaxshi ekan-a. Ha, 2-oliy navli suvimizga teng keladi. Endi filtr apparatini tekshirib ko'ramiz. Yana o'shadan. Endi videoni qayta-qayta kran suv bilan o'zingizlar solishtirib olasiz. Bu yerda mana 0 ko'rsatyapti, ya'ni filtrlangan suvimiz. Oddiy xo'jalikdagi filtrlangan suvimiz mana endi 7 ko'rsatyapti. 6. Xo'p, 7 6 ko'rsatdi. Xo'p, 6 ko'rib turibsiz. Mana bu 26 ko'rsatyapti. Demak, 20 past ko'rsatyapti, to'g'rimi? Ko'rib turibsiz. Xo'p. Endi keling, buni ham sraziyani elektroliz qilib beramiz. Boya aytib o'tganimdek, elektroliz boyaga vazifani bajaradi. Suvdagi bizga kerakli minerallarni kuydirib yuzaga chiqarib beradi. Endi aytib o'tganim, yana suvingizda mana bu family suvimizda nima bo'lsa, kerakli moddalar yoki keraksiz moddalar bo'lsa, o'sha narsani kuydirib yuzaga chiqarib beradi. Endi mana oddiyroq o'tadigan bo'lsa, bu polietilen mahsuloti. Polietilen mahsuloti baribir suvga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Xo'p. Kundalik davomida ham bir satr suvga olib qo'ysak, 10 kun, 20 kun suvga turib qolsa, baribir bachiq bo'lib qoladi, to'g'rimi? Har bir holat bo'ladi. Bu kundalik davomida ko'rinadigan narsamiz. Baribir bizni suvni ham bakalichka solib qo'ysak, suvni sifati ma'lum bir miqdorda o'zgaradi. Chunki o'xshash bo'lib qolishi mumkin. Ha. O'xshab qolishi mumkin. Ya'ni filtrlangan suv bu suvdan yaxshi degani emas, ya'ni bu suvlardan yaxshi degani emas. Bakalichka quyib qo'yadigan bo'lsak, bu ham ya'ni mana shu holatga kelishi mumkin. Kelishi mumkin, albatta. Chunki bu polietilen, polietilen baribir suvga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Xo'p, yana kuzatyapsiz, ko'rib turibmiz. Keling, afishani beramiz. Yoqamiz. Xo'p. Nima kuzatyapsiz? Mana bu family suvimiz, bu esa filtrlangan suv. Filtrlangan suvimiz. Endi buni ham almashtiraylikda. Xo'p, keling, shu qolmasi uchun aytganingizni o'rinib qo'yamiz. O'rnini almashtiraylikda. Shuni artib o'ramiz. Xo'p, va yana qo'yib to'kkas qo'shamiz. Mana yana davom etyapti. Dedim. Mana do'stlar, familiyadagi suv qaynayapti, anchagina ko'proq bunga nisbatan yetti bir 5 barobar 6 bor ko'proq qaynayapti. O'zingizlar e'tibor beryapsizlar. Hozir ozgina kutamiz va farqni bilib olamiz. Endi faqat inson emas, любой narsa, masalan, uy qurmoqchi bo'lsangiz ham 70% 60% suv bilan bo'ladi. Nima qilishingizdan qat'iy nazar, baribir suv. Inson bir kun davomida baribir suv ichmasa bo'lmaydi. Choy, ovqat yemasligi mumkin, biror narsaga suv ichmasa bo'lmaydi. Mana yetarli bo'ldi. Yetarlisa bo'ldi, keling chiqaramiz. Xo'p, buncha rangi o'zgarmadi, ko'rib turibsiz. Lekinlik baribir. Keling, yaxshi paxta buni atak. Mana desalangan paxtani ko'rsam, ikkita oppoq ko'rib turibsiz. Xo'sh, mana bu suvdan ichadigan bo'lsak, xo'p, yana holat mana. Ko'rdingiz? Sarg'aygan, sarg'aydi. O'z ta'sirini baribir ko'rsatdi. Xo'p, ikkili bundan og'ir metallar yo'q, qizmadi. Va yana bunda. Mana farqini o'zingizlar videoda ko'ryapsizlar. Biz qo'ldan kelgancha ko'rsatyapmiz. Bu family suv edi. Bu bizani filtr orqali, ya'ni xonadondagi kranimizga oqib turgan suv. Faqat filtr orqali o'tgan. Ha, xuddi shuni. Xo'p, yana suvlarimizni to'kamiz. Keling, yaxshi endi bundan qilsak bo'ladi. Ya, filtr apparatimiz suvni o'sha ko'rishtirganimizcha. O'shaning uchun endi mantella bilan silver solishtirib ko'ramiz. Qani, qaysi biri yutib chiqarkan? Mana bu mantella suvimiz, mana ochildik. Xo'p. Qo'yamiz. Mantella suvimiz va silver suvimiz mana. Ko'proq hozirgi vaqtda. Mana bu bo'ldi. Va silver suvimiz. Buni ham nimasi tekshirasizmi? Ha. Buni ham hozir suvdagi kerakli minerallarni ko'ramiz. Xo'p, necha chiqyapti, ko'rib turibsiz? 0. 0. To'g'ri. 0. Keling, mantellani tekshirib ko'ramiz. Necha? 58. 58. Xo'p. Endi silver suvimiz. Silver suvimiz pastroq chiqishi mumkin. Necha? 48. 48. Xo'p.
58, 48 korsat yaptı, doğru mu? Hı hı. Ve yine ilk tarayızımız buradan teşirip veremez. Kana bu suyumuzda, bu suyumuzda ne kadar var iken. Bence şimdi anlaşılır, hocat yok, adamın ucu kurdu. Ha, benim için şunu işte hem var, bilişte. Çünkü bu tamamen yakın, bu tamamen yakın anlaşılıp kurduk. Farklaş için. Oxirda yana filtrlangan suvimizni ko'rsatamiz. Kommentariyada albatta fikringizni yozasiz. Mana hozir bu ikkalasi deyarli bir xil qaynamoqda. Deyarli o'zgarishsiz. O'zingizlar mana kadrlarda ko'rib turasizlar. Videomuz juda uzun bo'lib ketyapti, lekin bu ko'rishga arziydigan video bo'ladi. Albatta, hozir bu global muammo, suv muammosi o'zi butun dunyo bo'yicha global muammoga aylanyapti. Menimcha bu ham yetarli bo'ldi. O'tiramiz. Ko'rdik. Suvimizni o'zi rangni yetib beramiz va yana paxtalarimizni. Menimcha farqi bu silver mi de şimdi? Ha, bu silver sal yaxshiroq ko'rinyapti. Silver yaxshiroq chiqyapti mana. Mana. Rodi yaxshi. Silverimiz de yaxşı. Bu ise nümaydı bu suğumuz? Bu mantelamız. Mantela. Mantela nisbeten, silverge nisbeten sal nümaysa sıfatı yomak alakalı. Ucu gördük. Hop. Bunu yalnız suyla tokuramız. Hop, suyla tokuraktık. Yerde. Bunu çakıp da şey, şu tubalık bulmasın, çakıp da şey. Filtresini çakarız. Odamlar savol tug'ilmasin da. Albatta, albatta. Yo'q, bizning maqsadimiz aldash emas. Aldash emas. Maqsad aldash emas. Maqsad bor narsani ko'rsatish. Endi bizni Gidrolife'dan nestini solishtirasiz balaklarni. Xo'p, qaysi birini solishtirganimiz yaxshiroq? Gidrolife'imiz ochiq qolamiz. Gidrolife ko'proq hozirgi vaqtda talab ko'proq. Xo'p, Gidrolife'imiz ochyapmiz. Mana to'g'ri buzildi. Stakanlar çayıldı etibar görüldü, filtre suda çay kavardı. İşte böyle çün moçülü bulmasan diye maksadı da. Gidir alak bile nesliğini salıştırıp kurarız. Nesliğe bozu yere şey obru yege. Obru yege etibar yege. Banak var. Bu suğumuz yangi kige mi değil mi? Ha, bu suğumuz benim için yangi çıkan eken magazinçilerimizden işte. Bunu ham tekşiriz bu yakında işlep çıkarışı boşlaptı. Toshkent şahırı dedi bayit işte. Bunu ham ko'ramiz. Bunimiz Nestle bo'ldi, bu suvimiz Nestle, bu suvimiz Gatorade. Hadi, bu ikkalasini endi solishtiramiz. Hop, bu bitta smetanamiz. Bittadan necha ko'rsatgan ko'rib turibsiz? 0. Va Gatorade suvimiz tekshirib ko'ramiz. Necha? Oho, 91. 91, hop. 91. Bu Nestle, ha? Nestle. To'xtamadi, ko'rib olsizlar. 0. Bu kran suvidan battar. 116. 117. 117. Nesli. Ko'rib turibsiz. Endi bu boya aytganimda TDS-metrimiz suvdagi kerakli va keraksiz minerallarni. Suvdagi qanaqa elementlar bo'lsa, o'sha narsalarni og'ir yengilligini o'lchab beradi. Bu elektrolizimiz esa o'sha suvdagi bor narsani kuydirib yuziga chiqarib beradi. Va mana ko'ramiz. Hozir bu Gidrolife, bu Nesli bo'lyapti shunda? Ha, bu Nesli emas, bu Gidrolife'imiz. Men o'yladim, Nestle yaxshiroq deb o'ylagan edim. Xo'p, endi boya aytib o'tganimda, suvda kerakli minerallar va keraksiz minerallarni mana bu priborimizda sifr holatda ko'rsatadi deb aytdim. Bu adasi, bu to'g'riligi. Bu balkim bunda kerakli minerallar ko'p ham bo'lishi mumkin, balkim kamroq bo'lishi mumkin. Bu elektroliz priborimizda o'shaga suvdagi bor narsani kuydirib yuziga chiqarib beradi. Adashib ketmaylik, bu Nestle, bu esa Gidrolife. Hozircha Nestle'mizda reaksiya juda ham kuchli ketyapti. Tak, Gidrolife'imizda. Xo'p, har bitta narsani qadoqqa aytib berishimiz kerak, lekin qadoqqa aytib beradigan bo'lsak, qadoq bu chiqarilgan mahsulot uchun berilmaydi. Bu menimcha boshqa narsa uchun beriladi. Qadoq uchun berilmaydi bu.
Tajir qadog'i ko'rsatilmagan ekan. Qadog'i yo'q ekan. Qadoqlanmagan ekan. Chiqqan sanasi yo'q. Ko'rsatsam. Yo'q, chiqqan sanasi ko'rsatilmagan ekan. 25 gradus haroratgacha saqlash kerak ekan. Kelib bu narsa ko'chalarda, masalan, magazinlardan olgan vaqtimiz ko'chada harorat, masalan, yoz kunlari 30-40 gradus bo'ladi. Ko'chada turadi. Mana bu polietilen mahsuloti 30-40 gradusda o'z sifatini o'zgartiradi. Mana bu yerda yozib qo'ygan -25 gradusdan +25 gradusgacha haroratga saqlaydi. Mana shu bo'lar yetarli bo'ldi. Ko'raylik. Yana o'chiramiz elektrolizimizni va yana ko'ramiz, kuzatamiz. Xo'p, ikkita yana paxtamiz. Mana ko'rib turibsiz. Nestle. Oppa, paxta. Gidrolayka. Nestle suvimiz, mana. Mana Nestle'ni ko'ryapsizlar. Mana. Xo'p. Endi gidrolayf suvimiz Nestle suvimizga nisbatan yaxshiroq. Ancha yaxshiroq. Hop. Endi bu suvimizni tak topib olamiz. O'sha suvlarimiz. Mana shu stakan yetarli, ular turaversin. Bitira qolsa bo'ldi. Xo'p. Nariga qo'yib qo'ya qoling. Stakanlarimiz toza stakan. Faqat bitta choy qilib olamiz. Nestle, opasining gidrolayf qo'yamiz. Shunda adashmaymiz. Bularni ham bitta choy qilib oling. Filtr suv bu. Shunday qilamiz. Oxirida yana filtr suvimizni ko'rsatamiz. Qanaqa filtr turganini ham videoda oxirida ko'rsatsak ham bo'ladi. Va albatta bizga shu doimiy hozirgi kunda iste'mol qilinayotgan suvlarni olib keldik, borini. Toshkent shahrida borini olib keldik. Boraga qimmatlari bor ekan, 25 ming, 26 ming. Endi ular chet davlatdan olib kelingan bo'lsa kerak. Bizi o'zimizda O'zbekistonda ishlab chiqariladigan Baraqo suvimiz. Suvlarni nima qildik? Baraqo suvimiz. Tanladik. Baraqo suvimiz, mana. Eng qizig'i, mana qizig'i bu Toshkentda yaqinda ishlab chiqarish boshlandi. Yaqinda kelishgan. Bu Baraqo suvimiz va bu Endless. Ya suvimiz. Faqat kompaniyalar bizdan xafa bo'lmaylar. Biz prosta eksperiment dedimi? Eksperiment o'tkazib beramiz. Xo'p, Endless va Baraqo suvlarimiz. Va yana ko'ramiz. Mana hozir mana ekranda nolni ko'ryapmiz, do'stlar. Baraqo suvini olamiz. Baraqo 39.40. O, yaxshi. Normal. Şimdi yaraqli suv. Bu nol mana ko'rib turibmiz. Bu yangi suvimiz. Zo 15. Demak, yangi narsa boshda yaxshi bo'ladigani. Xo'p, 15 chiqdi. Yangi suvimiz. Texnologiyasi yangi bo'lsa kerak edi. Texnologiyalari ancha yaxshi. Xo'p, Baraqo va Endless suvimiz. Bu kompaniya bizga pul to'lamagan. Ya'ni o'ylamanglar, bu yangi bugun yaqinda kirib kelgan ekan bozorimizga. Nisbatan yaxshi. Deyarli filtrimizdan bir xil chiqyapti. Bir xil chiqmayapti, kamroq ekinlik. Hozir yana elektroliz bilan ko'ramiz. Lekin Baraqo ham uncha normal, 40. Baraqo ham yaxshi chiqyapti. 40 o'rta. Ikkinchi olinali suvga yaqinroq. Hozir bu yerda Femeli ham yaxshi chiqdi. Femelimiz yaxshi chiqdi. Gidrolayf suvimiz yaxshi chiqdi. Xo'p, Mantella ham yaxshi chiqdi menimcha. Mantella ham yaxshi chiqdi. Mantellardan ko'ra Baraqo va Endless to'rtta suvimiz sal o'rtacha bo'lmaydi. Ikkinchilik mana bu suvlarga ketkazayotgan pulingizga ancha pul, masalan, finansiy tomondan hisoblasangiz, mana shu suvdan 1.5 ming so'm yoki 2 ming so'm olish mumkin. Magazinlardan optimdan olsangiz 1 ming so'mdan yoki 1-2 ming so'mdan olasiz. Endi kuniga 10 litr ichadigan bo'lsangiz yoki 20 litr suv faqat ichish uchun ishlatadigan bo'lsangiz 10 ming, 20 ming yoki 30 ming rasxod qilasiz. Bu degani bir oyda 700 oila, katta oila uchun bu ham kamlik qiladi. Chunki men o'zim bu filtrni o'rnatgungacha kuniga 10 litr suv olib kelardim ko'chadan. Faqat ichish uchun olib kelasiz. 10 litr. Endi doim 5 litrlik ham olmasam, sababi og'irda bu. Ko'tarishga noqulayroq bo'ladi. Ha, noqulay. Ham ko'chada ko'tarib yurish kerak, paketga solib beringlar, 1.5 1 litrlik ko'proq olaman. Menimcha bo'ldi, yetarlicha bo'ldi. Xo'p, tak. Yana ozroq 1 daqiqa tursa, menimcha normal bo'ldi. Yetarlicha bo'ldi. Va yana paxta olamiz. Tak. Ko'rsatib o'tamiz. Bu hozir Baraqo bilan nimalar qildik?
Bu banan kuva suvimiz, mana bu. Bu endless suvimiz. Hop, endless suvimiz. Mana yaxshi. Mana filtrimizdan deyarli bir xil, deyarli. Deyarli desa ham bo'ladi. Yaxshi. Banan kuva suvimiz ham bu ham normal holatda, juda zo'r emasmi, bo'ladi. Ichimlikka yaxshi. Mana. Mana suvlarimizni ko'rdingiz. Yaxshi, yomon emas. Hozirgi shunda bu yerda endless suvimiz yutib chiqdi mana shu suvlarimizni. O'rtacharoq. Eng oliysi shu bo'lib chiqyapti hozir. Hozircha. Ya'ni filtr suvdan keyin. Eng oliy suvimiz yangi ishlab chiqarilgan endless suvi bo'lyapti. Xo'p, endless suvimizni ko'taramiz. Xo'p, suvimizni bir chayib olamiz. Va yana filtr apparat suvimiz bilan yana tekshirib ko'ramiz. Qana qaysi biri? Endless quyasizmi? Ha, endless bilan kelasini solishtiramiz. Xolos, xolos, solishtiramiz. Bekorga oxiriga tushib qolmabdi bu. Ha, demak bu o'zim bilan uchunmi? Yo, bekorga oxiriga tushib qolmabdi. Sразу elektroliz bilan ko'rsata qolamiz, ha? Suvimizni. Endi nimasini ko'ra qolaylik buni ham. Yana bir solishtirib olamiz, shuni odamlarda nima bo'lmasin, tushib qolmasin. Bu filtrlangan suv? Ha, filtr. Bu filtrlangan suvimiz, bu endless suvimiz mana. Bo'ldi. Xo'p. Mana nol ko'rinib turibdi. Nol. Endless suvimiz. O'sha boshida chiqqanda 15. 15. Xo'p. Bu esa mana nol bo'lib turibdi. Bu filtrlangan suv. 5. 5. Oh. Ana past 1.5 2 barobar. Pas ko'rsatyapti. Yaxshi. Anchas. Xo'p, o'shanda bir elektrolizimizni ochib turganmiz. Va yangi elektrolizimizni chetamiz ikkalasini. Qo'shamiz. Va yana qo'shdik topda suvimiz. Filtrlangan suv, bu endless suvimiz. Ha, bu filtr apparatimiz suvi, bu endless suvimiz. Xo'p, nafarroq qilamiz. Tartibsizlik uchun uzr so'raymiz. Mana. Xo'p, ko'rib turibsiz, reaksiya qaysi tomonda tezroq davom etyapti? Ikki tomonda ham bo'lyapti, bu tomonda kamroq, bu tomonda sal kuchliroq. Bo'lyapti. Video anchagina uzun bo'lib ketdi. 33 minut tushdi. Şimdi dedim. Şamsi aka. Mana ko'rib turibsizlar o'zingizlar. Filtr endli suvimiz. Menimcha olsak bo'ladi. Ekosim hozir. Yana ozroq kuzatamiz va tartibini tekshirib tekshiramiz. Xo'p, o'chirdik. O'chiramiz. Va qaraymiz. Suv deyarli o'zgarmadi ko'rinishidan. Lekin ma'lum miqdorda, keling, paxta bilan ko'ramiz. Ko'zimiz sezilar darajada ko'rinadi. Mana bu paxtamiz. Bu suvimiz. Suvimiz yaxshi, yomon emas, zo'r. Tomon esa, mana filtr operatsiyamiz. Keling, bizning filtr apparati suvi tiniqroq, tepadan e'tibor berib qaradigan bo'lsak, qarashsak, mana, qarasak tepadan tiniqroq. Tiniqligi qaysi birida tiniqroq? Kuzatadigan bo'lsak. Endi bu bakalchka suvini ko'tarib borayotganimda yurmaysiz, baribir xonadoningizga chiqib turganingiz kelmaydi. Xo'p, mana videoni oxiriga ham yetib keldik. Ko'p suvlarimizni eksperiment qildik. O'zingizlar guvoh bo'ldingiz. Bu yerda bir firmani suvini yomonlash maqsadida qilmadik. Maqsadimiz doimiy uyimizda toza filtrlangan suv bo'lish maqsadida qildik. Xudo xolasa buni yana keyin-keyin eksperiment qilamiz.
Biz mutaxassis yana chaqiramiz, ko'rsatamiz. Albatta. Endi bu suv qanday filtrlangani biz sizga harakat qilamiz. Chiroq yoqib turasizmi aka? Xo'p, bo'ladi. Bu filtr apparatimiz hech qanaqa noqulaylik bo'lmaydi. Har bitta xonadonga padrak kerak holatda o'zini ko'rsa bo'ladi. Kundalik davomida ishlatgan moy kezni tagiga qo'yiladi. Mana apparatimiz bu shlangi orqali filtrlangan suv ketyapti. Bunga apparatga mana ko'k ko'rinayotgan bo'lsa, mana ichkariroqda ko'k shlangidan suv kirib oq shlangidan filtr apparatimizga, ya'ni kranigimizga boryapti. Obichni kranga ulangan suv. Xo'p. Bu apparatimizni narxlarini men hozir gapirib o'tirmayman. Agar xohlovchilar bo'lsa, ekranda telefon raqamlarini qoldiraman. Do'stimiz sizga tushuntirishadi. Nisbatan menga ancha qulaylik bo'ldi, buni tani olish kerak va men o'sha doktorga murojaat qilgan paytimda sizga tuz, temir moddalari ko'payib ketganligi uchun o'zingizni og'ir sezyapsiz degan uchun ichimlik suviga ham e'tibor bering deydi. Men aytdim, doimiy ko'chadan shu magazinlardan suv sotib olaman, toza suvni addan ichaman desam, yo baribir ham siz uni bilmaysiz tarkibida nima borligi degani uchun aynan saytlar orqali murojaat qilib boshqa qilib sizlarga uchradim. Albatta. O'shaning uchun telefonlashdik. Men so'radim, kafolati qanaqa deb so'raganimda o'zingizni qolgan tushuntirib berasiz-da. Albatta. 3 yil garantiya kompaniya tomonidan onlar servis xizmati beradi. Nima desam bo'ladi? Oddiyroq aytadigan bo'lsam, xonadoningizda toza buloq suv oqib turadi. Xohlagan vaqtda kelasiz, ichasiz, bemalol. Choy ovqatga pakalachkani ko'tarib, o'zi kuxniyamni men video birorta joyda video olmagandim. Prosta mana shu obunachilarimiz, bizdan kuzatib borayotgan insonlarga sal foydamiz tegsin. Sog'lik albatta birinchi o'rinda. Tegsin degan maqsadda qilyapmiz. Buni kimdir reklama deb tushunsin, kimdir bu eksperiment tushunsin. Kim qanaqa tushunishiga bog'liq kommentariy fikringizni qoldiring. Menga u reklamaga ham emas, yoki boshqa bir suvni yomonlash maqsadida emas. Bu prosta realni kundalik hayotimizda olinayotgan hodisalardan nima deydi? Shu mana bildik, biz yaxshilikni mana shunaqa ilindik, mana bunaqa filtr apparatini qo'yishni tavsiya etamiz. Kimdir masalan bilmaydi filtr apparatini, kimdir hozirgacha magazindan suv sotib yurishi. Men o'ylardim, haqiqatda tashqaridan suv sotib olaman. U ham muammoda har kim ko'tarib kelish kerak. 5 litr, 10 litr suvni ko'tarib kelish kerak. Ovora bo'lish kerak, misol. Hozir masalan bog'chaga mana qizimga suv olib beraman 5 litr, 10 litr. Endi bemalol mana filtrlangan suvni olib bersam, men bo'lar ekanda. Albatta. Shu bitta bakalashgan shu nima qilib filtrlangan suvni olib borib berish. Xonadoningizda mening zavodi bor, bemalol qora boshlaringizgacha varaqsiz. Bu qanchagacha suvni filtrlaydi kuniga? Bir kunda maksimalni 200 250 litr, 300 litrgacha. Bizda 3 xil model bor. Xohlagan modelingizni qo'yib beramiz. O'zingizning oila sharoitingizga kelib, masalan 5 kishi, 10 kishi, oiladan ish kishi bo'lsangiz, o'shanga qarab qo'yiladi. O'shanga qarab farq qiladi, abri deymiz. Maksimalni 300 350 litrgacha chiqarib beradi o'rtacha hisobli kundalik davomida. Bir kunda 24 soat davomida. Yana bitta narsa, faqat bu narsa bilan eksperiment o'tkazing, endi siz bu narsalar bilan ko'rolmasligingiz mumkin, yoki bu narsadan uncha bilmasligingiz mumkin. Sizga bu erishtirish mumkin. Oddiy misol, kundalik davomida xonadoningizda choynikda choy qaynatish mumkin, nakib bo'ladi yoki choyda choy qaynatasiz, kunda har kuni 3 mahal, 4 mahal choy qaynatasiz. Choy tagida nakib bo'lishi mumkin, har holatda bo'ladi. O'shanaqa holatda bugundan boshlab filtr apparat qo'yib bersangiz xonadoningizda hech qanaqa narsa bo'lmaydi. Xonadoningizda doim tiniq suv. Endi mana qarang. İsmingiz ana qilaman. Qamariddin ismi. Qamariddin qarang-da ukam. Mana videoni tayyorlaymiz. Bu ham bir kichkina reklamada endi. Bu reklama desa ham bo'ladi yoki shunchaki nima? Bitta narsaki, bizani savolim shunday bo'ladiki, savolim emas, iltimos dedim, nima deydi? Mana obunachilarim chiqadigan bo'lsa, telefon qilsa, qandaydir bir skidkami, bir yordami nima bo'ladi, misol? Agar siz tomoningizdan obunachilar chiqadigan bo'lsa, biz albatta obunachilaringizga skidkalar, plus podarkalar qilib berishga qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Albatta qilib berishga va'da beramiz. Faqat bizani YouTube'dan tomoshabinlarimizga qilib berasiz. Faqat sizni aksiyachilar. Dastavka nima o'rnatib berish bezplatni? Bezplatni. Kompaniya sizlarga 3 yil garantiya, 10 yil servis xizmati, to'liq afarmayat bo'ladi. Faqat Toshkent shahar, Toshkent tumani bo'yicha. Toshkent shahar, Toshkent tumani bo'yicha olib borilganda bizga buncha taksi kiroq qilib keldik, o'rnatib berdik, pul so'ramasizlar. Yo'q, bunaqa holatlar umuman kuzatilmaydi. Sizda hech qanaqa, faqat siz vizit qilasiz, xonadoningizga filtr apparat qo'yiladi va siz ikki tomonlama shartnoma tuzasiz. Shartnomada hech qanaqa bunaqa bo'lmaydi. Endi savol qarang-da, mayli kimdir imkoniyati yo'q. Mana puli qanchada miqdor pul ajrata oladi? Xo'p, ularga misol
Aparat endi kichkina pul emas. Men uni narxini bilaman. Buni narxini men aytib o'tiraman. Telefonda o'zingiz gaplashib olasiz. Price'lari bor, ko'rsatib berishadi. Deylik, puli kamroq. Qanaqa yo'li bor? Buni misol yil davomida ussa bo'ladimi? Ha, hozirgi vaqtda bizning kompaniyamiz har atak kompaniyalar bilan ko'proq ishlashyapti. Masalan, xonadonlarga ham qo'yib boshladi. Rastrochka modellarga qo'yib beramiz. Hech qanaqa foiz stavkasi, penaminasi tug'ilmaydi. Faqat siz o'z vaqtida o'zi borsangiz bo'ldi. O'sha summa 1 yilga yoki 6 oyga yoki 3 oyga yoki 2 oyga bo'lib to'lashga qilib beramiz. Iloji boricha siz qancha tez qutulsangiz, shuncha o'zingiz uchun ham yaxshiroq bo'ladi. Masalan, Luboy kishi, masalan, qarzdor bo'lishni xohlamaydi. Kompaniyaning maqsadi faqat sizga filtr aparat sotishda emas, yoki o'tkazishda emas. Xonadoningizda toza suv bo'ladi, xudo xolisa. Undan keyin qarindosh urug'laringizga ham tavsiya qilib ketaverasiz. Faqatgina siz bu narsani ichib ko'rgandan keyin ishonch hosil qilasiz. Mana ukamiz o'zlari Vohadan, Qashqadaryodan. Men Namangan, Chusta nima qilaman? Propiska bo'yicha Toshkent shahrida 5 yildan yashayman, lekin nisbatan vodiyda yashaganimga nisbatan Toshkentga kelgandan bir sog'lig'imda ancha o'zgarish bo'ldi, ya'ni yomon tarafga. Albatta. Shuning uchun mana majburimiz, doimiy suvchamiz Toshkentga ko'chib keldik, Toshkentga o'rgandik. Endi bizga viloyatga bor, hozir o'rganib ketishimiz qiyin bo'ladi. Shu sababdan sog'lig'imizga e'tibor berish maqsadida mana shu vrachlarning maqsadiga ko'ra suvingizni o'zgartiring deyishdi. Yeb ichishni bizga maslahat beryapti, ya'ni nima deydi? Ana qiling deydi-ku. Iloji boricha toza suv iste'mol qilish kerak, har bitta kishi. Yo'q, ovqatni nima qiling deydi-ku? Parhez. Parhez. Parhez qiling deyapti. Birinchi o'rinda suv ekan. Bu mana shu koronavirus davrida ham, mana pandemiya hali ham tugagani yo'q. Albatta. Lekin pandemiya davrida ham ancha yordam berdi. Aynan suv orqali men davo topdim va birinchi urg'uni suvga berishga qaror qildim. Oilamda ham o'ylaymanki, bunaqangi endi kasalliklar uzoqroq bo'ladi, ya'ni suvga bog'liq bo'lgan. Endi hozir men o'tirib turish xohlamayman, lekin o'tirib turganda tuz juda ham ko'payib ketganini qarsilardi. O'ylaymanki, tez kunlarda bu bartaraf etiladi. Albatta, bu endi qarang, iloji bor toza suv ichaversak, organizmimiz toza qolaydi, shuni hisobiga o'zi naqqaslaydi. Yana o'ylamanglar, bu kuxnada o'tirib olib, bolani tikka turgizib olib gapirtiryapti. Prosta suv shetda bo'lgani uchun biz videoni shetda qilishga qaror qildik. Xudo xolisi, mana ukamiz sizlarga yordam beradi. Toshkent shahri, Toshkent viloyati yana dastavka qilib o'rnatib berish bizlarni. Viloyatlargacha ham bemalol dastavka qilib beramiz. Faqat bizni hisob raqamlarimizga pul o'tkazasizlar, yarim to'lovni va bizning xodimlarimiz 3ta maksimal 3ta yoki 4ta uchun borishadi. Yoki siz birorta tanishingiz tomonidan taksi yuborsangiz, biz o'shanga maxsus servis xodimlarimiz bor, ularni o'zi ulab beradigan joylari bo'ladi. O'sha narsani ulab sizga pochta qilib yubortira oladi. Va siz qolgan to'lovni to'lab qolasiz. Bu hammasi. Qisqasi, viloyatdan telefon qiladiganlar, ya'ni Toshkent viloyati emas, umuman boshqa viloyatlardan, deylik Andijon, Samarqand, Buxoro, Navoiy, Xorazm ketaveramiz-ku. Qoraqalpog'iston deydimi? Telefon qilsa, kelishuv asosida yo'g'ini gaplashib olasizlar. Ya'ni rasxodlari bo'lsa, uni nima qilib ber. Balkim kelajakda u tomonlarga ham bepul bo'lib qolishi mumkin. Lekin Toshkent shahar, Toshkent viloyati bo'yicha bepul ustanovka, dastavka hammasi bo'ladi. Video uzun bo'lib ketdi. Rahmat ko'rganingiz uchun. Endi mana do'stimizdan bizni boshqa ishlarni nima qilamiz? Katta rahmat like bosganlarga ham, kommentariy yozganlar uchun. Bizani videoni ko'rib boring, uylarimizni ko'ringlar. Hammaga kerakli ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilamiz. Albatta, videoga like bosib, kommentariy yozing. Sog'lig'ingiz salomat bo'ling. Sizga rahmat do'stim. Omon bo'ling. Sizga ham rahmat. Ko'rganingiz uchun xursandman.